Mana bu stanoklarimiz bor. Bu gelatinamiz, tunuka keskich bu. Tunukani kesib maydalab beradi. Razmerlarga bo'lak-bo'lak qilib. Hop, Chimkentga ketadi bu. Bunisi ham Chimkentga ketadi. Bunisi Tarazga ketadi. Bunisi Chimkentga. Mana bu stanogimiz Atroga ketadi. Bu ham keskich. Mana bu stanogimiz peshona bukadigan deydi, universal. Birdaniga ikkita buklab chiqarib yuboradi. 45 gradus bukadi, 90 gradus bukadi va kubik bukadi. Uzunligi 1.27. Mana bunday zotlarni istaydi. Keyin mana bu zot bor mana. Kubik. To'rtburchak shakllarda birdaniga ikkita buklab chiqarib yuboradi. Xo'p, bunimiz ham Chimkentga ketadi. Bunisi Atroga ketadi. Tarazga ketadi. Chimkent, Chimkent Tulkibos. Qozog'istonning любой yeriga dostavka qilib beramiz.